Assalomu alaykum, hurmatli aziz onajonlar, opa-singillar. Barchangizni xalqaro xotin-qizlar kuni 8 mart bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sizni a'lo kayfiyat hech qachon tark etmasin. Bayramingiz muborak bo'lsin, Shirinxon. Rahmat. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat, Fotixon. Qalbingizni bahoriy iliqlik hech qachon tark etmasin. Bayram muborak bo'lsin, aziz onajonlar va singillar. Bayram muborak bo'lsin.